sud hukuk sohasida amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar tufayli aholining huquq va manfaatlari to'la ta'minlanmoqda. Zero ushbu islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad shu muqaddas zaminda yashayotgan har bir insonni rozi qilish, ularning ezgu orzularini ro'yobga chiqarish yo'lida insonparvarlik tamoyiliga asoslangan demokratik jamiyatni barpo etishdan iboratdir. Yurtimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, jinoyat sodir etib jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning tuzalish yo'liga o'tganlarini insonparvarlik prinsiplariga asoslangan holda jazodan ozod etish borasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan joylarda sayyor sudlar tashkil etilib, tuzalish yo'liga o'tgan mehnatga halol munosabatda bo'lgan fuqarolar jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etilmoqda. Shahrixon tumanida bo'lib o'tgan sud jarayonida ham ichki ishlar organlari probatsiya guruhi tomonidan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Bunda sodir etgan qilmishdan chindan pushaymon bo'lgan fuqarolar sud tomonidan ozod etilgan bo'lsa, ayrimlarning jazolari esa og'irrog'iga almashtirildi. Ichki ishlar bo'limining probatsiya organi tomonidan berilgan 27 ta taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Mehnatga munosabati halol bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarni muddatidan oldin jinoyat kodeksining 73-moddali qo'llagan holda ularga nisbatan insonparvarlik tamoyillari qo'llab muddatidan oldin barchalari jazodan ozod etildilar. Shuning bilan birga sud tomonidan belgilab berilgan majburiyatni bajarmaganligi, belgilangan tartibda axloq tuzatish ishlarini o'tamaganligi ko'rsatib o'tilgan mahkumga nisbatan esa jazoni og'irroq turiga o'zgartirib, ularga nisbatan jazo bir muncha kuchaytirildi. O'tkazilgan tadbir doirasida nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalalari, qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalash hamda jinoyatchilikni keltirib chiqaruvchi omillar va ularni oldini olish bo'yicha tushuntirishlar ham olib borildi. Aytish kerak, hamkorlikda o'tkazib kelinayotgan bunday sayyor sudlar jinoyatchilikni oldini olish bilan birga mahkumlarni qayta jinoyat sodir etmaslikka, eng muhimi ijtimoiy hayotga moslashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Sayyor sud yakunida ozod etilgan shaxslarga huquqiy tushunchalar berildi. Qayta jinoyat sodir etmaslik, mehnatga halol munosabatda bo'lishlari ta'kidlandi. Ha, yurtimizda inson qadrini ulug'lash degan ezgu tamoyil asosida olib borilayotgan islohotlarning yaqqol namunasi ushbu sayyor sudda 27 nafar shaxslarning ozod etilgani misolida ko'rish mumkin.